Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari. Mana bugungi videomiz polistrobot seximizdan olib boryapmiz. Bugun sanamiz 6 may. 6 maydagi narximiz 24 ming, 25 ming bo'lyapti. Bloklarimizga mana 450 markadagi Yasin katta qo'rg'on sement qo'shiladi. Juda ishonchli Yasin sement. Mana bloklarimiz. Bloklarimizni razmeriga kelsak, 30 ga 20, 60 razmerda bloklarimiz. Yotqizib 30 ga tashqi devorga terasiz, tikkasiga 20 ga ichki перегородка lar bo'lishga tersa bo'ladi. Ekranlarda telefon nomerlarini qoldiramiz. Savollaringiz bo'lsa, заказ qilmoqchi bo'lsangiz, aloqaga chiqasiz. Подробно gaplashib olamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Video yoqmasa like, yoqmasa дизлайк.